hurmatli tinglovchilar siz yozuvchi jahongir muhammadning quvg'in romanini eshitayapsiz kitobni boburjon tajibayev o'qimoqda 41. -çı. gagarin ertalab jizzaxga olib boradigan trassani tuman qoplagan edi karimov borayotgan mashina tuman chiroqlarini yoqib olganiga qaramay sekin yurardi o'nlab mashinalarda muhofizlar mirshablar karimov jizzaxga yetib kelganda uni viloyat partiya qo'mitasi birinchi kotibi tursinov va ijro qo'm raisi olimov kutib oldilar lekin qizil maydonda mingga yaqin odam to'plangandi bular qayerdan xabar topishdi dedi karimov tursinovga yuzlanib siz jizzaxga kelganimda hammangizni qabul qilaman degan ekansiz deya ijro qo'm raisiga savol savolomuz nazar tashladi tursinov tong saharda maydonga to'planishdi karimov hech bo'lmasa vakillarimizni eshitsinlar degan shart qo'yishdi shart partni yig'ishtiring orqa eshikdan kiramiz karimov jo'rabekov va mavlonni yoniga olib yuqoriga ko'tarildi to'g'ri tursinovning xonasiga kirdi siz o'zi qanaqa odamsiz bir xotinni quvib uyini o'zingizniki qilib olibsiz bolalar bog'chasini ko'chirib u yerni dam olish joyiga aylantiribsiz otuvga hukm bo'lgan odamni keltirib direktor qilib qo'yibsiz uch marta qamalib chiqqan kishini go'sht kombinatiga rahbar etib tayinlabsiz tursinov boshini egkancha indamay turardi uning yonida esa ijro qom raisi vujudining og'irligini goh o'ng goh chap oyog'iga tashlab ko'rdingmi degandek tursinovga masxaraomus tikilayotgan edi karimov buni sezib qoldi va bu jinoyatlar faqat tursinovga taalluqli emas siz ham babbaravar aybdorsiz mahalliychilik o'yini qilyapsiz. chetdan kelgan odamning ko'zi ko'r bo'lsa sizniki ochiq bo'lishi kerak ikkalangizni ham bo'shatamiz chiqing xonadan dedi karimov bularning o'rniga kimni tayinlaymiz dedi karimov o'rnidan turib eshikni mahkamroq yopib qo'yar ekan. bu savolga hech kim javob bera olmadi shu payt alimov papkasidan bir qog'oz chiqardi va karimovga uzatdi Maxfi, faqat prezidentga jizzaxda sessiya majlisi o'tkaziladigan zalda sizga suiqasd uyushtirilishi mumkin shunday xabarimiz bor lekin deputatlarni bir bir tekshirib kiritishga vakolatimiz yo'q hatto tekshirib kiritgan taqdirimizda ham tashqaridan turib hujum qilishlari mumkin saharga qadar mingga yaqin insonni uyma uy yurib to'plashdi bu ishni ijro qo'm raisi uzoqdan turib boshqarayotgan ko'rinadi deputat Meli Qobulov esa faollardan biri shu sababdan sessiya majlisini boshqa joyda o'tkazishni taklif qilamiz milliy xavfsizlik qo'mitasi karimovning avzoyi yana ham buzildi almatov qani dedi u tashqarida vaziyat birdan og'irlashdi almatov va odamlari shu bilan ovora endi ovora bo'lganini nima qilaman shu paytgacha onasinikida o'tirganmidi nega tinchitmadi nega yo'llarni bog'lamadi qo'rqdimi yoki bu bola xalqqa o'zini yaxshi ko'rsatmoqchimi tashqaridagi bu chollar nima istaydilar quloqni yedilarku anavi meliboy nima qilib ularni yonida yuribdi o'shani ham tinchita olmadingizlar mahalla mahalla deydi enag'ar doim agar bu chollarni yo'li to'silsa janjal chiqaradi bizdagi xabarlarga ko'ra ular har narsaga tayyor dedi jo'rabekov bizdagi xabarlarga ko'ra esa mana bu binoni osmonga uchirishmoqchi deya karimov qo'lidagi qog'ozni jo'rabekovga qadar uloqtirdi shuni bilar ekansiz nega oldini olmadingiz qani gazeta ularni sharmisor qilib yozmoqchi edinglar ku karimov mavlonga gazetani ber degandek qo'lini cho'zdi tayyor o'rinbosarim yozgan faqat sessiyadan keyin bosaylik deb turuvdik qaltiray qaltiray javob qildi mavlonov после пожара что ли o'shqirdi karimov akajon hey akajoningni qani maqola kim yozdi deding sharof dedi mavlon sharof ubaydullayev deya tuzatdi jo'rabekov u ham tursinovni yomonlab yurgandi-ku. a yo'g'i, xavotir aralash so'z qo'shdi mavlon bo'pti nima qilamiz bularni tinchitishni almatovga topshirib bo'lmaydi o'zingiz nazorat qiling odamlarni tarqatish kerak dedi karimov jo'rabekovga sessiyani qoldirsakmi-kan? dedi jo'rabekov kallani ishlatib gapiryapsizmi ertaga anavi olomon poytaxtga boradi keyin nima qilasiz saylov oldidan hammasini qamoqqa tiqasizmi nima bo'lganda ham sessiyani o'tkazamiz boshqa joy yo'qmi qani ular ikkalasini ham chiqaring tursinov bilan ijroqo'm raisi shosha pisha kirib kelishdi kechasi sizni odam deb telefon qilibman hammayoq tinch bo'lsa hokim bo'lasiz degandim yo'q hamma yo'q tinch yaxshi o'tkazamiz degandingiz-ku. karimov ijro qo'm raisining ro'parasiga kelib barmog'ini begiz qilib uning ko'kragiga taqadi hokim bo'ladigan odam yonveriga qaramaydimi oqsoqol men hokim bo'laman demadim-ku. karimov qo'llarini cho'ntagiga solib xonada u yoqdan bu yoqqa yura boshladi keyin ijro qo'm raisiga qarab zaharxanda kuldi rais o'zini oqlamoqchi bo'lganini sezib hujumga o'tdi ikkalangiz ham bir biringizdan yashirin huzurimga bormadingizmi tursinov meni ishlashga qo'yishmayapti desa siz odamlar orasida norozilik kuchaydi deysiz mana endi ikkalangizni ham bo'shatamiz o'rtoq olimov tanlang qayerga borasiz siz ham o'rtoq tursinov aslida bu chollarning talabi haq jizzax qarovsiz qoldi sharoit og'irlashib ketdi mansablarni sotayapsizlar odamlar oyligini vaqtida ololmaydi transportdan qiynalishadi lekin buni aytish uchun ko'chaga chiqish kerakmi bilib qo'yinglar men xalqning ortidan emas xalq mening ortimdan yurishi kerak ijro qum raisi biror bir tumanga ishga ketishga va o'zini oqlashga tayyorligini aytdi tursinov esa karimovdan poytaxtga qaytarishni iltimos qildi karimov biroz hovurib pasayib kimni hokim qilamiz deb so'radi ulardan ijroqum raisi partiyamizning jizzax shahar qo'mitasini boshqarayotgan yigit bu ishni eplay oladi dedi ha sen nima bo'lsa ham tursinovdan qutulmoqchisan deb o'yladi karimov tursinovning o'rniga esa o'zingga yaqin nomzodni aytayapsan aslida senga o'xshaganlarni jazolashni bitta yo'li bor u ham bo'lsa xayolingdagi planni parchalab tashlashdir qani tursinovning ham planini o'rganaychi deya karimov birinchi kotibni yoniga keldi xo'sh sizning nomzodingiz kim o'zingiz kimni tayinlasangiz men ham o'shaning tarafdoriman ofarin deb o'yladi karimov yo juda ham puxini yorgan siyosatchisan yoki menga sodiq va samimiysan xo'p sessiyani boshqa joyda o'tkazsa bo'ladimi so'radi u tursinovdan shaharni nazarda tutayapsizmi shahardami go'rdami balodami qayerda joy bor o'zi menimcha chetroqda o'tkazish kerak dedi tursinov masalan gagarin tumani menga imkon bering bir zumda avtobuslarni chaqiraman deputatlarni olib borishadi bo'pti dedi karimov lekin anavi meliboyevga o'xshagan deputatlar qolishsin u qonunchilik komissiyasi raisi nima u uh, ham viloyat ham respublika deputatimi ma? mayli uning og'zini ijroqom raisi yopadi boshqalar esa qolishsin poytaxtda laqillashgani ham yetadi yo'llarga marshab qo'yasizlar biror bir mashina o'tkazishmasin Ana u chollaringiz piyoda yurib yetib borguncha sessiyani bitiramiz almatovga ayting qo'shimcha kuch chaqirsin tartib intizom masalasini ijro qoum raisiga topshiramiz qayerga borishini shunga qarab xulosa qilamiz gap so'z chiqmasa viloyatda aks taqdirda karimov qo'lini uchoqqa o'xshatib havoda uchirdi da uzoq uzoqlarga ketasan ishoratini qildi ijro quum raisi izn so'rab chiqib ketdi orqasidan karimov ko'zga tashlanmay xonaning burchagida o'tirgan milliy xavfsizlik qo'mitasi raisiga nazoratga oling dedi keyin tursinovga yuzlandi do'stim hammayoqni rasvo qilibsizku oqsoqol bir yil imkon bering hammasini tuzataman keyingi vaqtda ikki hokimiyatchilik bo'lib ketgandi yakka hokimlik xususida bizga dars berdingiz ko'zimiz moshdek ochildi sizning buyuk g'oyalaringiz bor ularni amalga oshirishda yoningizda bo'lish biz uchun sharaf sizni xalqimizning boshiga xudoning o'zi yubordi siz bilan ishlagan odamning baxti bor ham qattiq qo'lsiz, ham mehribon ota bolasini ham urushadi ham sevadi o'ldirsangiz ham kuldirsangiz ham jonim sizniki ket degan kuningiz g'ing demasdan ketaman hozir o'zimni oqlashga imkon bering karimovning erigani yuziga yoyilgan tabassumdan bilinib turardi bunday gaplarni har kun eshitib tursa-da, takror tinglaganida rohat qilardi jo'rabekov bilan mavlon esa tarvuza qo'ltig'idan tushgan bolalardek hayron bir tarzda qarab turardilar tursinov yotib qolguncha otib qol degandek bo'sh kelmasdi men sizning komandangizdaman yo'lda poyezddan tushib qolgan nomarddir deb aytgan gapingiz quloqimda. hatto ishsiz qolsam ham sizga sodiq bo'laman agar imkon bersangiz ishlarimiz yurishib ketadi saylovda xalqimiz sizga naqadar sadoqatda ekanini ko'rsatadi saylovni buzuvchilar ham dog'da qoladi tursinov ustalik bilan karimovning ko'ngliga kirib borayotgandi karimov musqaymoq yalayotgan boladek uning so'zlariga mahliyo bo'lib qolgandi ayniqsa hurmatli sharof rashidovning nomini tiklash yo'lida ko'rsatayotgan jasoratingiz u kishi vafot etgan kun munosabati ila kelib fotiha o'qiganingiz oddiy odamlar bilan birga o'tirib bir chimdimdan bo'lsada osh yeganingiz xalqimizning ruhini ko'tarib yubordi mana bu besh olti chollar bilan gaplashsam ham bu xususida tan berishadi lekin ularning cho'ntagiga pul tiqib avtobus topib berib yurganlar bor sizdan ijozat olmasdan indamadim ular bugun chollarni kaltaklashadi shundan janjal chiqaramiz deb o'ylashgandi ular kim bittasi sobiq finotdel ikkinchisi tursinov alangalab atrofga qaradi oqsoqol imkon bering o'zim hammasini tartibga solaman bir marta sharmanda bo'lishdan saqlab qoling meliboyevni nima qilamiz bilasiz u biroz aqldan ozgan shuning uchun kгbdan haydalgan yolg'on yashiq gaplar bilan xalqni aldab deputat bo'lib oldi pulga hamma narsani sotadi tul xotindek janjalchi hamma undan qo'rqadi shu bois men o'zim uni ogohlantirib turishga majbur bo'laman mana bular esa meliboyni menga qayrashadi endi tuhmat qilib yubordi u tuhmat qilgan bo'lishi mumkin ertaga ana u mirtemir boshimizni og'ritmaydimi bu yog'i hal bo'lsa mirtemirni o'zim qo'lga olaman biz qo'lga ololmay turibmizu sizning tuzog'ingizga ilinadimi yangi chet elga tayyorlangan yengil mashinadan so'z ochgandim mumdek erib ketdi yaxshi unday bo'lsa yaxshilab hujjatlashtirish kerak ilojini qilib gapini magnit lentasiga yozib oling seyfga tashlab qo'yamiz vaqti kelganda oyog'iga kishan bo'ladi xo'sh o'rtoq jo'rabekov masalaning bu yog'ini nima qilamiz karimovning fe'lini obdon o'rganib olgan jo'rabekov temir o'choqda yaxshi qizigani endi uni istagan tarzda egish payti yetganligini angladi imkon bersangiz yaxshi bo'lardi to'ppolonchilarni birgalashib tinchitamiz bir yil ishlab bersa o'rtoq tursinov gap so'z ko'paysa keyin olib tashlaysiz so'ng jo'rabekov tursinovga yuzlandi oqsoqol har kimga ham bunday otalik qilmaydilar buni unutsangiz jo'rabekov ko'zing ko'r bo'ladi degan so'zlarni yutib yubordi ammo karimovning o'rniga qaror berib bo'lgandi karimov mavlonga qaradi ana ularni birgalashib tinchitamiz agar kerak bo'lsa o'rtoq tursinov bilan taftish o'tkazib bir ikki aybdorni jazolab qo'yamiz dedi de mavlon deputatlarning ham tanobini tortib qo'yish kerak qo'shimcha qildi karimov ular sizdan so'z olganmiz deb yurishibdi har bir aytilgan gap bajarilsa hojatxonalar oltindan bo'lardi bizga esa oltin hojatxonalarning keragi yo'q shu payt ichkariga choy keltirishdi endi ular 40 yillik oshnolardek quyuq suhbatga berildilar suhbat davomida tursinov eski partiyani tarqatib yuborib o'rniga yangisini tuzish taklifini o'rtaga tashladi kommunistik partiya tuzilishi strukturasi jihatdan tengi yo'q partiyadir uning kadrlar bilan ishlash tizimi dunyodagi biror bir boshqa partiyada yo'q dedi tursinov gapni dissertatsiyangizga olib kelyapsiz-a? E? jilmaydi karimov bundan ilhomlangan tursinov o'zini karimovga yana ham yaqinroq his ettirish uchun hozir hamma joyda demokratik harakat boshlandi partiyamiz to'la demokratik partiyadir siz har bir insonning qobiliyati tashkilotchiligiga keng yo'l berayapsiz barcha masalalarni maslahat qilib keyin qarorga bog'layapsiz demokratiya degani boshqa yana nima beradi shu sababdan partiyamiz nomini demokratik partiya deb o'zgartirsak tarixga sizning ijodingiz bo'lib kirardi o'zimizning gagarin bo'lardingiz gagarin karimov miyig'ida kulib qo'ydi partiya masalasida men ham shu fikrdaman lekin muxolifatdagilar ham partiyasining nomiga demokratiya so'zini qo'shib olishgan shu bois fikrimni ochiqqa urmay yurgan edim dedi karimov piyoladagi choyni xoplar ekan. bu muxolifat bizning ham boshimizni qotirdi fikrimizning bir chetida araga o'xshab in qurdi u chollarni ko'chaga olib chiqqan ham o'shalar karimov birdan tumshog'ini osib boshini egdi u muxolifat so'zini eshitgani uchunmi yoki tursinovning gapni uzatib yuborganidan shu holga tushdimi atrofdagilar payqashmadi tursinov hayiqqancha gapirishdan to'xtadi karimov biroz jimjitlikdan so'ng nega tinchib qolding degandek unga qaradi oqsoqol shu ijroqum raisini bo'shatib bering dedi tursinov yuragining ostida yotgan toshni tashqariga uloqtirib yo'q dedi keskin ohangda karimov u sizga bosar bo'ladi burnini yerga ishqab ishlatasiz u mirsaidov bilan birga hey mirsaidovni ham uni ham karimov mirsaidovni nomini eshitishi bilan qizishib ketdi bo'ldi u ham ishlaydi bir biringizni kavlashtirmay ishlaysiz umuman sizlarni bir biringizga qayrab qo'ysa ish yaxshi ketadi poraxo'rlikni kamaytiring hammayoqqa yurtdoshlaringizni joylashtiribsiz ishqilsangiz shunday qilingki hidi chiqmasin og'ayni pul ko'payib ketgan bo'lsa yigitlarga bering fondga o'tkazing moskovlik muxbirlarni tinchitishsin tanqidlari jonga tegib ketdi eshaklar bir narsa olsalar o'n besh kun oxirdan bosh ko'tarmaydilar ke keyin yana olish uchun hangraydilar sizlar esa pulni qayerga sarflashni ham bilmaysizlar omin ketdik karimov o'rnidan da, eshikka qarab yurdi mashinangiz orqa eshikda dedi mavlon nima oldingi eshikdan olib chiqmoqchimiding ular pastga tushganlarida 5-6 nafar oqsoqol orqadagi hovlining bir chetida turishardi bular kim deb so'radi karimov bular vakillar dedi orqadan yugurib kelgan ijroqum raisi oqsoqollarga sizlar kutib turinglar nomingizdan vakillar karimov bilan gaplashadi deb olti yetti kishini ichkariga oldim shu bilan g'alagqovur tinchidi ofarin biz sessiyani o'tkazib qaytguncha bular kutib o'tiraverishsin dedida de, karimov mashinasiga mindi shu payt oqsoqollar mashina tomonga qarab yugurishdi birdan oldinga chiqqan mirshablar ularni to'xtatib ichkariga qarab sudrashdi gagarin tumaniga qadar yo'llar 3 halqada o'rab olingandi majlisda meliqobulov birinchi qatorda jim o'tirgandi umuman g'ing degan odam bo'lmadi karimov minbarga chiqib tursinovni viloyat hokimi ijro qom raisini esa birinchi o'rin bosar etib tayinlagani haqida gapirdi men bu haqda farmon e'lon qildim Ana u farmonni tasdiqlashlaringizni so'rayman dedi karimov hamma qo'l ko'tardi majlisdan chiqarkan karimov mavlonga farmonni bugun oq e'lon qil keyin bugungi chislo bilan yozib kelsang imzo chekib qo'yarman karimov mashinaga minar ekan jo'rabekovga keyinroq olib tashlaymiz hozir bo'shatsak anavi isqir chollar mana bizning talabimiz bajarildi deb dunyoni buzishardi qovun qovundan rang olar deganlaridek keyin bu epidemiyani to'xtata olmasdik biz kimlarningdir talabi bilan emas o'z xohishimiz o'z kuchimiz bilan ishlayotganimizni ko'rsatishimiz kerak bu o'pkasi yo'qlarni biz emas tursinovning o'zi tinchitsin qoyil oqsoqol sizga tan beraman dedi lo'nda qilib jo'rabekov mayli maqolani nazoratga oling sarlavhasini yaxshi topibsizlar avtobus hokimiyati endi avtobuslarda poytaxtga qatnaydiganlarga ham chek qo'yinglar sessiyada mana men ochiqcha aytdim dodini xudoga aytsin shikoyat bilan ish bitirish davri o'tdi kerak bo'lsa o'zimiz aytamiz ana o'shanda yozishadi ular bir birlariga qarab jilmayib qo'ydilar karimov tursinovni yoniga chaqirdida ijroqom raisi e o'rinbosaringiz qolsin sizni esa olib ketamiz poytaxtda yangi lavozimni yuvamiz dedi karimov shu yerda choy aytganman bu yerda choyni ham zahar qilishadi yuring og'ayni borib 50 ellik qilamiz bugun mening hisobimdan ichasiz mashinalar turna qator bo'lib yo'lga chiqdi ko'p o'tmay ular jizzax chegarasida to'xtashdi negadir tursinovni qoldirib ketishdi hokim mashinalar ortidan qo'l siltab qolar ekan, u bilan birga mehmonlarni orqadan kuzatib kelgan viloyat rahbarlari ham saf tortgancha qo'l siltashardi qirq ikkinchi zanjirli dara mirtemir jumabekni darrov tanidi talabalikning ilk paytlari bir yotoqxonada turishardi oyinlardan qolgan bitta xotirasi bor har yakshanba kuni mardikorlikka chiqishardi bir safar ularni eski uyni buzishga olib borishdi endi ish boshlashganda ham mirshablar kelib uy buzishni to'xtatishdi va sohibini tutib ketishdi ular qaytib mardikor bozoriga kelishgandi tarixiy maydonda hech kim yo'q edi kutib kutib yotoqxonaga qaytishdi cho'ntaklarida bir miri ham qolmagan edi yotoqqa cho'zilgancha xirgoya qilib shiftdan olma terishardi eshik taqillab ichkariga qotgan non terib yuruvchi bola kirdi qolgan qutgan nonlardan bormi dedi u har doimgi ohangda jumabek o'rnidan turib bolaning yelkasidagi xaltani oldi da, ichidagilarni stolning ustiga to'kdi qotgan non burdalaridan bir qanchasini terib olib qolganini siyirib xaltaga soldi doim sen bizdan olasanmi biz ham bir marta sendan olsak osmon uzilib yerga tushmas dedi u bola jumabekka hayrat bilan miltirab qaragancha yelkasini qisib indamay chiqib ketdi jumabek kosani suvga to'ldirdi da, qotgan nonlarni yuvdi. qani turing o'rdak sho'rva hozir dedi u oradan ko'p o'tmay jumabek boshqa fakultetga ko'chib ketdi ular ahyon ahyonda uchrashib qolsalarda endi boshqa boshqa sohilning odamlari edilar bir necha yillardan keyin mirtemur jumabekning qaysidir raykomda bo'lim mudiri bo'lib ishlayotganini eshitdi lekin uning bu yerda ekanligi xayoliga ham kelmagandi o'tgan safar muborakka kelganida ibod to'ra yaqinda qo'shni tumandan raykom birinchi kotibligiga ashaddiy kommunistni keltirishdi bizga qarshi isyon u dedi ibot to'ra mirtemur u bilan uchrashmoqchi bo'ldi lekin safarda ekan mana endi u qarshisida turibdi talabalik yillarida qilichdek ixcham edi endi semirib qorin bog'labdi faqat ko'zlarigina uning o'sha eski jumabek ekanligidan darak berardi jumabek mirtemirni quchoqlab kuchimni ko'rib qo'y degandek bir aylantirib belidan mahkam qisdi keyin sizni kutaverib ko'zimiz 8 bo'ldi kun oqshomga tong saharga aylandi dedi ular ko'p gaplashmadilar mirtemur horib kelgani uchun raykomning mehmonxonasidagi o'ziga ajratilgan joyga o'tib uxlamoqchi bo'ldi lekin uxlay olmadi jumabekning so'zlari quloqlarining ostidan ketmasdi men bobakalonimiz amir temurning tarixi bo'yicha doktorlik ishi qildim islom akaning maslahatchisi ziyomov menga ustozlik qildilar tumanimizda zanjirli dara degan joy bor bu yerni amir temur obod qilganlar shu xususida turkun maqolalar yozdim ertalab sizni o'sha yerga olib boraman degandi u mirtemurni mehmonxonada qoldirar ekan. bu mirtemurning g'amnoq ko'nglida miltiragan ishiq yoqqandi har holda bu yerga kelishim bekorga ketmaydi ke bir tarixiy maskanni borib ko'raman deb o'yladi u keyin amir temur haqidagi rivoyatlar xayolidan o'ta boshladi rivoyat bir kun amir temur uzoq safarga chiqibdi yo'lda tog' etagidagi chambil elda tunab qolamiz deb buyuribdi chambil elga yetib kelganlarida bu yerdagi ahvolni ko'rib temur hayratlanib qolibdi bu shahar dunyoning eng go'zal yeri jannatmonand bog'lar dillarni rom etguvchi bulbullar musiqa ohang sas chiqarib o'quvchi irmoqlar alpomishdek devqomatli chinorlar ichsang suvi umrni daroz aylaguvchi chashmalar maskani edi bularning hammasiga nima bo'ldi nega bu shahar vayronaga aylandi deya navkarlarini shaharga yuboribdi temur navkarlar shaharni aylanib bir tirik jonga ro'baro kelmabdilar yoqda odamlarning va hayvonlarning suyaklari sochilib yotgan emish shaharning ko'chalariga dorlar qurilgan bo'lib har bir dordagi iplarda suyaklar osilib turardi navkarlar shaharning u burchidan kirib narigi burchidan chiqib ketar ekanlar oniydan bir jonivorga duch keldilar odam desa odamga hayvon desa hayvonga o'xshamaydigan mahluq. bir qarashda maymunni eslatardi unga e'tibor qilmay o'tib ketishayotgandi u qo'l siltadi shunda navkarlardan biri kimsan dedi unga menga kimsan deyishga hech kimning haqqi yo'q men bu shaharning hokimiman deya do'rillagan sas chiqardi u navkarlar kulishdi shaharmish vayronaku demak sen boy o'g'lisan men amir temurning yo'lini poylab yotibman faqat u bilan gaplashaman dardimni unga aytaman siz esa yo'qoling daf bo'ling Navkarlar temurning huzuriga ge qaytgach ko'rgan bilganlarini unga aytib berishdi temur hayratlanib hokimning yoniga bordi kimsan nima uchun bu jannat el bu ahvolga tushdi nega insonlar qirilib ketdilar nega shahar vayronaga aylandi dedi menga amir temurdan boshqa hech kim savol bera olmaydi. yo'lingdan qolma ey musofir qarshingda amir temurning o'zi turibdi unday bo'lsa seni Allohning o'zi yubordi men allohga yolvorib jonimni olishini istadim vahiydan kelgan bir ovoz dunyoi zaminning hukmdori amir temur sen tomon kelmoqda boshingdan o'tganlarni unga aytib bersang u seni o'ldirsa o'shanda alloh joningni olishi mumkinligini anglatdi xo'sh boshingdan nima o'tdi ey bu dunyoning hukmdori meni erinmay tingla yosh yigit edim ota onamni sevmadim mayxo'rlikka ruju qo'ydim har kuni ota onamni kaltaklardim oxiri ular meni oq ok qilib uydan haydashdi darbadarlik kunlarimda bir boyning qizi bilan tanishdim u meni odam qildi unga uylandim otasining yordami bilan chambil elda hokimlikka qadar yuksaldim lekin shaharda ishlar yurishmadi buning sababini tili burrolardan kamchiligimni aytganlardan ko'rdim ularning tillarini kesdirdim biroq ishlarim oldinga ketmadi keyin olimu fuzolar dindoru ulamolar xalqni yo'ldan urmoqda deb o'yladim ularni zindonlarda chiratdim, lekin ishim yurishmadi so'ngra qo'l ostimda ishlaganlarni aybladim shaharda dorlar qurib ularni ostirdim dorlarda insonlar osiqlik turdilar lekin ishim yurishmadi xalqim qirilib ketdi hayvonlar yo'q bo'ldilar buloqlarni ko'zi ko'mildi og'ochlar qurib qoldi faqat men yashayapman na inson na hayvonman ey bu dunyoning hukmdori zulfuqoringni chiqar va boshimni kes meni bu dahshatli azobdan qutqar men seni o'ldirsam qilichim harom bo'ladi dedi amir temur agar o'ldirmasang menga bu azobdan qutulishning yo'lini ayt sen borib ota onangning qabrini top ular seni kechirsalar o'shanda asror joningni oladi temur shunday debdida sudralgancha uzoqlashgan hokimning orqasidan ikki navkarini yuboribdi navkarlar qaytib kelgach temurga u sudrala sudrala qabristonga yetib bordi ota onasining qabrlari cho'kib yotgan ekan ularning ruhiga yolvorayotgandi boshi bilan chuqurga qabrning ichiga tushib ketdi va o'sha yerda o'lib qoldi dedilar temur bilan suhbatlashib o'tirgan mirsaid baraka bu oq padar ekan oxirida ota onasining ruhi uni av etdi va qiynoqlardan qutuldi lekin bu xalqning gunohi nima ediki bu qadar allohning qahriga uchrabdi amir temur biroz o'ylanib turdida javob berdi alloh yer yuzidagi vakolatlarni insonlarga berar ekan ularga aql iroda baxsh etdi ammo ular buni bir chetga surib bir oq padarni yelkalariga ko'tardilar bu esa allohni g'azablantirdi oqibatda go'zal bir shahar bilan birga bu dunyodan silindilar dedi amir temur Martemir bu rivoyatni nima uchun eslaganini o'ylab ham o'tirmadi chunki xayol eshiklaridan ikkinchi rivoyat kirib kelgandi rivoyat amir temur har payshanba kuni siyosiy mahbuslar bilan o'zi suhbatlashardi bu safar uning huzuriga 3 kishini olib kelishdi bu suzangaron mahallasidan to'y marakada juma xutbalarida vatanim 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 deydi vatan va millatni takror takror so'zlar ekan, ko'zlaridan yosh sizib chiqadi ovozi xirrillab qoladi ammo hayotda ko'p odamlarning dili nog'ritgan. uning boshini tanasidan judo qiling dedi amir temur devonbegi ikkinchi mahbus haqida ma'lumot berdi bu motrid mahallasidandir yig'inlarda to'y marakalarda xalqimiz ochdan o'lar holga keldi na bug'doy bor va na non hamma narsa urushga ketmoqda degani degan buni eng chuqur zindonga tashlanglar ammo saroydagi eng totli taomlardan va jamiki noz ne'matlardan istagani qadar berib turishni kanda qilmanglar dedi amir temur so'ngra devon begi uchinchi mahbus haqida ham qisqa ma'lumot berdi bu bog'i shamol mahallasidan o'tgan juma kuni xalq oldiga chiqib amir temurning falon falon farmonlari noto'g'ri dedi buni saroyga mushofir qilib ishga olinglar dedi amir temur saroy ayonlari amir temurning bu qarorlaridan hayratga tushdilar va mirsaid barakaning huzuriga kelib undan bu qarorlarni izohlab berishini so'radilar mirsaid baraka birinchisi vatan millatni o'ziga qalqon qilib olgan badbaxtdir bunday odamlar juda ham tahlikalidirlar ulardan ne qadar tez qutulsak vatan va millatga shu qadar xayrli bo'ladi ikkinchisi esa hayotni qorindan iborat deb tushunadi undaylarga hayot nima ekanligini anglatmoq kerak qorong'u zindonda yotsa bu hayotda yegulikdan boshqa juda ko'p aziz narsalar borligini tushunadi uchinchisi esa vatan va millatga o'zini qalqon qildi u amirning farmonlaridagi yanglishlarni aytar ekan o'zini emas mamlakatni o'ylaydi temur hazratlari ana shunga ko'ra qaror berdilar dedi qirq uchinchi samimiyat mirtemur tong bozarib qolganda uyquga ketdi bir chimdim uyquni olmasdan uyg'ondi va zanjirli daraga ertaroq bormoq uchun mehmonxona hovlisiga chiqdi ammo jumabek va viloyatdan unga hamroh bo'lgan kishini uzoq kutdi nonushta tayyor bo'lgach ular kirib keldilar choy ichib u yoq bu yoqdan suhbatlashgan bo'ldilarda yo'lga chiqdilar zanjirli dara uzoqda ekan 2-3 soat deganda arang yetib keldilar atrofda bir sardoba qoldig'i va bir daraxtdan boshqa hech narsa yo'q edi bu yerdagi shahar qum ostida qolgan dedi jumabek garchi cho'l havosi biqiq bo'lsa-da, ana shu tabarruk joyda tushlik qilamiz u shunday deb shofyoriga imo qildi shafyor yigit mashinadan dasturxon ko'rpachalarni olib daraxt ostiga tushay boshladi aslida cho'lning sarrin shabadasiga teng keladigan narsa yo'q lekin gazni qayta ishlash zavodidan chiqadigan zahar shu yerlarga qadar yetib keladi dedi viloyatlik hamroh mirtemur ularning maqsadini tushunmadi nahotki tushlik uchun bu yerga kelishdi balki bu qumlar ostida biror bir shahar yo'qdir agar shahar qum ostida qolgan bo'lsa bu daraxt va sardoba nima uchun yo'qolmadi mirtemirning qalbida zilzila boshlandi zilzila kuchayib umid va ilinch tog'larini yakson qilish barobarida ko'ngil taxmonlarini ham buzib yubordi shu lahzada u dunyoga sig'maydigan edi nayzadagi quyoshning tig'ini hududsiz cho'lning shabadasida va u shabada keltirayotgan yoqimsiz gaz hidini xullas hech birini his qilmayotgan edi yonidagi odamlar ham cho'l sarobi kabi goh ko'rinib goh ko'zdan g'oyib bo'lardilar chunki uning butun diqqati zilzila markazida edi zilzila markazi to'fonga aylangan va bu to'fon ko'krak qafaslarini siqishtirayotgan edi siyosat dunyodagi eng jirkanch o'yin ekan deb o'ylay boshladi u nega unga mahliyo bo'ldim uning qaysi raqsi yo, qaysi musiqasi meni rom etdi nahotki siyosatga kirmasdan kurashish mumkin emas yo'q siyosat butun jamiyatni o'z panjalariga bog'lagan uning chetida qolib har qancha mujodala etma, natijasiz qolaverasan xo'sh mana siyosatga kirding qanday natijaga erishding balki ana ular ichlarida seni masxara qilib ustingdan kulayotgandirlar chunki orqa varotdan qandaydir o'yinlar o'ynalayotganini his qilayapsan qilayapsanu ammo bilmaysan mana bular esa balki barchasidan xabardor chiziqlarni balki ana shular chizgandir yo'q xaritani chizganlar boshqa bular ham uning yo'lchilari bularga seni shahardan odamlardan uzoqlashtirib cho'lu biyobonda tutish amri berilgan bo'lsachi ey yo'q birodar o'z bahoyingni juda ham oshirib yuborayapsan sen bu dunyoda va bu jamiyatda juda kichik odamsan balki zarradan ham kichikdirsan bu qadar odamni seni izingdan nega qo'yib qo'yishsin nega qo'yishmasin bu dunyoda har bir zarraning ulkan tog'lar qadar ahamiyati bor qolaversa sen nega o'zingni bu qadar tubanlarda ko'rmoqchi bo'layapsan? inson tog' ustiga yuksaklikka ko'tarilgani sayin ko'zlarda nazarlarda kichrayib boradi ammo o'z qalbida ruhida esa yuksalish his etadi sen nega aksini istayapsan mirtemir o'zi bilan o'zi olishardi go'yo ichida boshqa bir mirtemir ajralib chiqib qarshisida o'tirgancha u bilan ayovsiz tortishardi biz ayrildikmi demak ruh boshqa vujud boshqa bo'ladi deb o'yladi mirtemir bu esa insonning inqirozidir bitishi tamom bo'lishidir vujud va ruh mujassam bir butun bo'lganda inson kuchga aylanadi bu kuchni yengadigan sindiradigan faqat o'limdir inson o'limdan boshqasiga yengilmaydi lekin sen hali o'zing ham bilmaydigan voqealar ta'sirida yengilib o'tiribsan aslida yengilmoq ham muzaffarlikdir agar rostdan ham biror bir o'yin o'ynalayotgan bo'lsa iste'fo beraman ularning qo'lida qo'g'irchoq bo'lishni yoki chizgan xaritalari bo'ylab yugurishni istamayman bu paytda jumabek daraxt ostiga to'shalgan ko'rpachaga yonboshlagancha tandirda pishirilgan kabobni pishshillaganicha yayayotgandi nahotki u qotgan non yegan kunlarini unutgan bo'lsa o'shanda bolakayning to'rvasidan olingan qotgan non xuddi mana shu tandir kabob kabi unga lazzat bermaganmidi ammo o'shanda jumabekning yuzlarida sevinch va mamnunlik bor bo'lsa hozir kibor va manmanlik ufurib turibdi jumabekning parvoyi palak dunyoni suv bossa tupug'iga chiqmaydi nega men uni yomon ko'rayapman? nega uni ayiblayapman? balki u hayotning mantig'i shundan iborat deb o'ylar va barcha harakatlarini to'g'ri deb bilar qolaversa doktorlikni yoqlabdi katta bir rayonning rahbari balki o'z yo'lida e'tiqodlidir buning ustiga senga nisbatan sovuq munosabatda bo'lgan emas eski do'stlar kabi bag'rini ochdi mirtemir mushohadalarini bir chetga surib tandirda pishirilgan uy nonidan yemoqchi bo'ldi ammo bir tishlam non labi bilan tomog'ining o'rtasida uzoq aylandi bolalik yillarini esladi uylarida non bo'lmagan kun tomga chiqib menga issiq non pishirib beringlar deb dodlagan ekan o'shanda rahmatli onasi xastalanib qolgani uchun issiq non pishiradigan odamlar topilmabdi biroz ulg'aygach bu voqeani aytib berishsa quloqiga qadar qizarib ketardi ayb bolamda emas men unga har kuni kulcha pishirib berib yomon o'rgatib qo'yibman deya uning boshini silardi onasi shu damda amirtemur o'sha kulchalarni qo'msadi balki men tomga chiqmagandirman agar tomga chiqadigan yoshda bo'lganimda u voqea esimda qolardi balki kulgi bo'lsin deya bu voqeani o'ylab topishgandir chunki kulcha nonni ayniqsa xamirning ustiga sharbat surib pishirilgan kulchani juda ham sevishimni bilishardida hovlimizning ichidan ariq oqib o'tardi oq ariq edi nomi ariq bo'ylariga egilgan gullar ham oppoq bo'lib ochilardi darvozadan kiraverishda esa bir tut daraxti bor edi u ham oppoq bo'lib pishardi men kulchaning ariqning boshlanish qismiga tashlab o'zim ko'cha orqali suvning hovlidan oqib chiqadigan joyiga yugurib borardim har doim kulchadan oldin yetib borishga harakat qilardim obdon charchaganimda kulcha ham xil xil bo'lardi keyin uni oppoq pishgan tut bilan mazza qilib yerdim eh u kunlar qaydayu bu kunlar qayda bolalik taassurotlari Martemirning ko'nglidagi zilzila otashini biroz tushirdi shunga qaramay u jo'rabek bilan ochilib suhbatlashmadi hatto uning gaplarini oxiriga qadar eshitishga urinsa da xayollari boshqa o'rmonlarga kirib ketardi quyoshning boshi uzilgan paytda jumabek dasturxonni yig'ishtirishga buyurdi mirtemir bu yerdan ortga qaytmasligini va poytaxtga ketajagini aytdi jumabekning yalinib yolvorishiga qaramay ular shu yerda xayrlashdilar jumabek qo'l siltash o'rniga soatiga qaray qaray qoldi ular viloyat markaziga yetib kelganlarida poytaxtga uchadigan so'nggi uchoq ham allaqachon parvoz qilish uchun yerdan ayrilgandi mirtemir yana bir kechani mehmonxonada o'tkazishga majbur bo'ldi ertalab nonushta payti radiodan eshitilgan xabar uning ko'nglidagi zilzilani 10 daraja oshirib yubordi u portfelidan bir qog'oz oldida ishdan ayrilajagi haqida ariza yozib yana portfeliga solib qo'ydi keyin mehmonxona hovlisida o'ralashib yurgan bog'bonning yoniga keldi hormang ota e bor bo'ling mirtemirjon kelishingizni uch kundan buyon kutib yotgandik bir suhbatingizga ishtiyoqmandmiz dedi bog'bon yo'g'e men o'zim bu yerga kelishimni bilmasdimku siz qayoqdan bilardingiz ukajon yer tagida ilon yursa biz sezamiz bu yerda 3 kun oldin qimir qimir boshlangandi otingizni eshitganlar jim turisharmidi menga qadar xabar yetib keldi bo'pti dedi mirtemur jahlini tishlab otaxon aytingchi sizga mana bu daraxt qurib qolgan qurtlagan boqqa zarar berayapti uni qo'porib tashla deyishsa siz bu ishni bajarsangiz lekin ertasiga kelganingizda mehmonxona mudiri qaytadan ekib qo'ygan bo'lsa nima qilasiz nima ham qila olardim uka kattaning aytgani aytgan o'ynashmagin arbob bilan deganlar qurigan daraxtga ham salom berib yuraveramiz izzat nafsingizga tegmaydimi izzat nafsni o'ylasak och qolamiz bu yerga kimlar kelib kimlar ketmadi qancha qancha izzat nafsini o'ylagan odamlarni yo'qotib yuborishdi bu bilan meni izzat nafsi yo'q odamga chiqarib qo'ymang g'ururim ichimda ichimda ularni bo'ralab bo'ralab so'kaman yoki alamimni chechangizdan bolalardan olaman bu dunyoda yashashning boshqa yo'li yo'q sizga o'xshagan yigitlarni ham sindirib yuborishadi bularga mevali daraxt emas qurigan va chirigan daraxt kerak chunki istagan paytlarida bir tepib yiqitadilar yoki axlatga olib chiqib tashlaydilar va ko'ngillari rohatlaydi mirtemir bog'bondan bunday e javobni kutmagandi nahotki xalqimiz shu ahvolga tushib qoldi nahotki hamma shunday o'ylaydi yo'q ba'zilarining qomatini egishdi ba'zilarining tafakkurini yo'qotishdi ba'zilarining esa jasoratini o'ldirishdi ammo shundaylar borki egilib qaytadan qomatini rostlaydi tafakkurini yo'qotib tafakkurini topadi jasoratidan ayrilib jasoratli bo'ladi ya'ni soxtalarini yo'qotib aslini topadi ana shundaylar boshqalarni ham o'z orqasidan ergashtiradi deb o'yladi u qo'nalg'aga yo'l olarkan mirtemir mingan uchoq poytaxtga qo'nishi bilan hukumat rahbarlariga xizmat ko'rsatadigan mikroavtobus tramplin yoniga kelib to'xtadi uchoqda biror bir xabar bormikan deya mirtemir yo'lovchilarga bir bir nazar soldi yo'lovchilarning hammasi oddiy insonlar edi uchoqdan tusharkan mikroavtobusdagi qiz sizni kutib olishga chiqdik Ortaq Krainov bir necha marta qo'ng'iroq qildilar prezident sizni kutayotgan ekanlar mashina ham yuborishibdi dedi mirtemir indamay mikroavtobusga chiqdi va bu ham o'yinning davomi deb o'yladi bormasdan arizamni berib yuborsammikan yoki borib hamma gapni karimovning yuziga aytib chiqib ketsammi balki karimov biror bir bahona o'ylab qo'ygandir bir haftadan keyin sessiya bor saylov oldida o'tadigan bu sessiyada muhim qonunlar qabul qilinadi balki sessiyada so'zga chiqib bu o'yinlarni fosh etarman shu sababdan karimovning o'zi bilan uchrashib arizani unga topshiraman Krainov mirtemur bilan ko'rishar ekan, uni karimovning huzuriga boshladi xush keldingiz dedi karimov yo'qligingiz bilinib qoldi ertaga iqtisod dorulfunonida olimlar bilan uchrashuvim bor mana bularga ma'ruza yozinglar desam qog'ozni bo'sh gap bilan to'ldirishibdi dedi u eshik tomonni ko'rsatib yozib bergan bilan majlisda baribir uni o'qimaysiz dedi mirtemir o'qimasam ham maruzadagi fikrlarni gapirib beraman jizzaxda ma'ruza qilishingiz uchun nutq yozib berganlar bundan keyin ham xizmatingizni a'lo darajada bajarishsa kerak men esa iste'fo arizamni keltirdim karimovning birdan jahli chiqdi yuzi sholg'omdek qizardi ko'zlarining atrofiga tundlik yugurdi baqirib yubormoqchi bo'lgan kishidek butun vujudidagi kuch bo'g'ziga to'plandi o'tiring dedi karimov mirtemur karimovning bu ohangiga parvo qilmay arizani uning yoniga qo'ydi siz bilan bugun kelib ertaga ketish uchun anglashganimiz yo'q sizni jasoratli yigit deb o'ylagandim sal narsaga qo'rqib qochishingizni xayolimga ham keltirmagandim men qochayotganim yo'q saroy o'yinlarini tark etayapman ofarin mana men saroy o'yinlariga chidab o'tiribman menga oson deb o'ylaysizmi men ham oddiy insonlar kabi choyxonaga chiqib choy ichishni otamlashishni tog'larga chiqib suhbat qilishni istayman lekin butun vaqtim mana shu tandirning ichida o'tadi ertalabdan oqshomgacha oxşam oqshomdan ertalabgacha yonaman o'ylaysizki jizzax masalasida sizni aldab o'yin ko'rsatdik davlat ishlari oson emas ba'zilarini shart shurt hal etish kerak to'g'ri jizzax bo'yicha sizning fikringizni olishim kerak edi lekin mana bu ifloslar karimov mana bu der ekan qo'lini bigiz qilib xonasining past qismini ko'rsatdi xonasining ostida esa mavlon bilan alimovning kabinetlari bor sizni muborakka yuborishibdi men ularga ibod to'rani va martemirni chaqiringlar birgalashib gaplashamiz degandim meni yanglish anglashibdi bu ziyomov degan eshakning dumiga supurgi bog'layman siz tursinovning qilmishlarini yaxshi bilasiz ha bila turib hech narsa qilolmadim shuning uchun ham sizga o'xshagan yigitlarning yordamiga ehtiyojim bor mana sizning xabaringiz yo'q menga ikki marta suiqasd hozirladilar ishga kelayotganimda meni otishmoqchi bo'lishdi xayriyatki qo'ramalar sezib qolishdi martemir mantikris hangomasi deya tarqalgan mish esladi bir kuni 13-14 yoshlardagi bola sport miltiqchasi bilan qush ovlayotgan ekan uni karimov o'tadigan yo'lning yoqasida ushlashibdi keyin otasini akasini ham qamab qo'yishibdi balki o'sha voqeani aytayotgandir deb o'ylagan martemir yaqinda bo'ldimi deya so'radi bittasi 2 oy oldin edi ikkinchisi 2 kun oldin jizzaxda ro'y berdi meni portlatib yubormoqchi bo'lishdi xudoga aytganim bor ekan qutulib qoldim siz bo'lsangiz menga sistam qilasiz saylovni eson o'tkazib olaylik bu tursinovlarni ularning mafiyalarini sichqonning iniga kiritib yuboramiz lekin bilib qo'yishsin men ulardan qo'rqmayman oxiriga qadar kurashaman meliboy bilan ham gaplashdim bechoraning xalqdan boshqa tashvishi yo'q uni qilmishlari uchun kgbdan haydalgan deb meni ishontirishgandi vaholanki xastalanib pensiyaga chiqqan ekan Unda yigitlarni qo'llashimiz kerak amirtemur o'ylanib qoldi karimov shu qadar samimiy va hayajon bilan gapirayotgan ediki uning gaplariga shubha qilish mumkin emasdi mana ko'rasiz 2-3 yilda bu davlatni dunyodagi eng katta mamlakatlardan biriga aylantiraman xalqimiz jannatning ichida yashaydi hammaga uy beraman yer beraman qishloqlarni obod qilaman kolxozchining uyi bilan hokimning uyi bir xil bo'ladi boy kambag'al degan gap bo'lmaydi odamlar sud prokurorning eshigida kutib o'tirmaydilar onalar bolalar kasalxonalarda vafot etmaydilar maktab bolalari paxtaga chiqmaydi faqatgina oltinlarni sotsak bu masalalarni hal qilish mumkin yana sotadigan qancha qancha narsalarimiz bor lekin ishlashga qo'yishmasa nima qilay bularning hammasini quvsam yangi insonlarni yangi kadrlarni qayerdan topaman sizga o'xshaganlarga ishonsam o'zimga arizani otasiz iste'fodan oson ish yo'q lekin mas'uliyatni ko'tarish og'ir siz faoliyatingizni to'xtatmang tursinov masalasini davom ettiring uni sharmisor qilamiz avval qo'lini keyin oyog'ini kesaylik undan keyin boshini uzamiz mirtemur indamay karimovning nutqini tinglardi karimov minbarda yuzlarcha insonga xitob qilayotgandek jo'shib gapirardi bilaman siz menga ishonmaysiz oling mana buni o'qing bu yerda shukrullo mirsaidovning va umr yo'ldoshining kirdikorlari yozilgan xorijga borganda nega tonna marvarid keltirganini bilasizmi hozir men uning gribonidan bo'qsam o'tirgan binoyimizni osmonga uchiradi kulimizni ko'kka sovuradi Ana u boboyni parlament raisi qilib qo'ygandi. Hamma yoqni masxaraga aylantirdi bir jasoratli yigit polvonzodani oliy sud raisligiga tavsiya qilmoqchi edim millati boshqa o'tkazishmaydi deydi bu masalalarda sizlar yordam bermasangiz kim yordam beradi mana otasiga rahmat iso xolis dardimni angladi menga katta yordami tegayapti men ham bo'sh turayotganim yo'q aytganini yaratib berayapman narigisi ham xizmatimizda karimov birdan otdan tushib ajriqda o'tirgan kishidek chuqur nafas oldida stolga engashgancha og'ringan bir sasda yolvorgan bir ohangda so'zini davom ettirdi men ham otaman bolalarim bilan o'tirib dardlashishni istayman ular bilan bog' o'rog'larni kezgim keladi lekin mana shu stolga mahkumman robotga o'xshab qoldim ba'zan hammasiga qo'l siltab hayu huy deb chiqib ketgim keladi ammo bechora xalqimizning ahvoli nima bo'ladi jizzaxda cholu kampirlar bo'ynimga osilib yig'lashdi rahmatli onamni esladim karimovning ko'zlari birdan yoshga to'ldi mirtemur unga bir nigoh tashladiyu boshini egdi haqiqatdan ham men uni tushunmagan bo'lsamchi deb o'yladi kap katta odam bir davlatning rahbari bekordan ko'ziga yosh oladimi rostdan ham atrofdagilarning hammasi shaxsiy manfaatdan boshqa narsani bilishmaydi bu odamning yuragida balki ezgu niyatlar yashiringandir bir tomonda maskov ikkinchi tomonda eski zehniyatdagi insonlar uni qurshovga olishgan erkak kishining yig'lashi oson emas stamlar azoblar jonidan o'tib ketganki ko'ziga yosh kelayapti shunday deymanu lekin hamma narsa uning o'ziga bog'liq emasmi qancha qancha yetuk qobiliyatli insonlar chetda qolib do'ppi keltir desa bosh uzib keladiganlarni atrofiga yiqqan balki noilojlikdan shunday qilayotgandir nima bo'lganda ham menga ko'nglini ochdi agar samimiy bo'lsa arizamga qo'l qo'yib to'rt tomoningiz qibla boravering demasmidi yoki men shoshqaloqlik qildimmi avval hamma gapni o'rganib keyin qaror berish kerakmidi karimov o'rnidan turib ichkaridagi xonaga kirdi va yuzini yuvib qaytib keldi uka arizangizni olib qo'yaman siz ishingizni davom ettiravering yaxshi yaxshi yigitlarni tanlang menga tavsiya qiling birgalashib bu kasalliklarni yenganmiz ko'rib turibman charchab kelgansiz borib dam oling dedi qirq to'rtinchi buzuqi mirtemir indamay chiqib ketdi uyiga kelgach birdan xastalanib qoldi doktor chaqirishgandi yuragingizni davolashingiz kerak deya kasalxonaga olib ketishdi navbatdagi sessiyaga kelolmadi kasalxonadan chiqib ish boshlagan kuni oniydan karimov uning xonasiga kirib keldi sizga o'xshagan yigitlar kasal bo'lib qolsa barakallo bizning holimizga dedi yuring bir joyga borib kelamiz karimovning mashinasi qo'nolg'a tomonga yurdi u o'choqqa mingunga qadar hech narsa demadi o'choq ko'kka ko'tarilgandan keyin Martemirni yoniga chaqirdi shahringizga borayapmiz Ana u po'latni ishdan bo'shatib kelamiz men uni yaxshi odam deb o'ylagandim lekin ablah ekan hammayoqni sotib yedi planlarni barbod qildi bu shahar va bu viloyat bizning iftixorimiz uni kelinchakdek yasatib qo'yishimiz kerak po'lat benzin stansiyalari kalitini otasiga mashina sotadigan joylarni ukasiga berib qo'yibdi men uni odam qilmoqchi bo'ldim ammo yo'lga yurmadi mana bu hujjatlarni qarang agar viloyat sessiyasida gap ko'payadigan bo'lsa menga yordam berasiz har qanday qilib bo'lsa ham u poraxo'r o'g'ridan qutulishimiz kerak Martemar hujjatlarga nazar solar ekan po'lat Majedovich ham qulog'iga qadar balchiqqa botgan ekan deb o'yladi ilgari poytaxtda ishlashganida atrofiga xom tovoqlar to'plabdi keyin bu viloyatga ke yuborilganida ana shu xom tovoqlarni ham birga olib kelibdi mirtemir po'lat majidovichni birinchi kotiblikka olib kelishgan kunni esladi o'shanda karimov uni halol pok vijdonli o'zini emas xalqni o'ylaydigan odam deb maqtagandi oradan bir yarim yil vaqt o'tdi endi u haqida teskari fikrlarni aytmoqda mirtemirning xayol surib qolganini ko'rgan karimov unga so'z otdi po'latni bu ishga qo'yguncha ona sutim og'zimdan kelgandi ammo ishonchni oqlamadi har kuni saunaga borib maishat qilgandan keyin ishlashga vaqt qoladimi u shunday deb cho'ntagidagi suratlarni olib mirtemirga uzatdi mirtemir hayratda qoldi po'lat majidovichning sauna ichidagi har bir harakati suratga olingandi chalqancha yotibdi uni qizlar massaj qilishayapti o'zini hovuzga tashlayapti choy ichayapti saunaning issiq xonasida bir musht bo'lib o'tiribdi bunisini qanday suratga olishdi ekan ha bularga qolsa ignaning teshigidek joydan ham suratga olishadi suratlarning boshqalarida po'lat qip yalang'och atrofida esa fohishasimon qizlar ha dedi karimov sulton kimu qul kimligini ana shundan bilsa bo'ladi boldirlari quyosh ko'rmagan qizlarni qo'yniga olib emib o'tiribdi bu bachchag'ar hayotning gashtini biladi enag'ar mirtemur po'lat majidovdan nafratlandi qancha qancha insonlarning taqdirini shu axloqsizga ishonishgan e nahotki kirdikorlari ochilib qolishidan qo'rqmaydi yoki o'zini hokimu mutloq deb hisobladimi ilgari ko'p mish tarqalgandi lekin bir rahbarning bu qadar tuban ketishini tasavvur qila olmagandi mana endi ko'rib turibdi bundan oilasi farzandlari xabar topsa nima qiladi nahotki buni o'ylamadi bugun karimov mana bu suratlarni viloyat deputatlariga ko'rsatsa po'lat qanday qilib bosh ko'taradi umuman mansab degani shu qadar jodugarmiki unga sohib bo'lgan inson o'zini vijdonini iymonini axloqini bag'ishlaydi mansab nima sababdan insonni bunchalik tez buzadi ayb mansabmi yo'q ayb insonning o'zida u mansabga kelmasidan oldin ham yo'ldan chiqqan bo'lsa keyin o'zini to'xtata olmaydi demak aybning teng yarimi shunday odamlarni mansabga tashiganlardadir ularning kimligini bilmasdan o'rganmasdan mansab hadya etsa urgani shu bo'ladi balki po'lat o'zini xon kabi his etishida boshqa sabablar ham bordir nima bo'lganda ham bunday xulqi buzuq ishi bad poraxo'r odamni karimov kech bo'lsa-da tanibdi undaylarni almashtirib tashlash kerak degan fikrga kelgani yaxshi xalq ham xursand bo'ladi 45 daqiqa pir etib uchib ketdi ularni viloyat partiya qo'mitasining birinchi kotibi po'lat majidovich va ijro qom raisi toshbo'ri qilichev jo'rabekov va mavlonlar kutib olishdi mirtemur po'lat majidovga razm soldi tuppa tuzik odamga o'xshaydi nevarasi tenga qizlar bilan kayfu safo qilishini xayolga ham keltirish qiyin o'zini jiddiy g'ururli tutmoqda qilichevni xonasiga chiqamiz dedi karimov markazga yetib kelishganda karimovning viloyat partiya qo'mitasi binosiga emas ijroqo binosiga qarab yurishi po'lat majidovichni hayratlantirmadi Martemir esa karimovning sovuqqonligiga hayron edi u hech narsa bo'lmagandek yurib borardi 12 qavatga ko'tarilgach nega tortishib yuribsizlar dedi qilichevga yo'q birgalikda ishlayapmiz deb javob qildi qilichev karimov uning xonasiga qadar indamay yurib bordi ichkariga kirgandan keyin shu bilan birga ishlab bo'ladimi dedi ko'rsatkich barmog'i bilan tashqariga iymo qilib nima qilaylik o'zingiz maslahat berib yo'l ko'rsatsangiz dedi qilichev yo'l ham maslahat ham shuki endi bizning komandaga kirasiz hokimlikni o'zingiz olasiz ha uning millati nima o'zi qilichev javob berishdan qochdi siz ham asli toza emassiz menga 3-4 kishi shikoyat qilib borgandi sizni mirsaidovni qo'llayapti deyishgandi lekin ishonmadim bu degani ish bitdi degani emas yana tekshirib ko'ramiz degani bilmadim yo'q shivirladi qilichev tuman birinchilari po'latni talab qilib menga maktub yozishgan sizni talab qilganlar ham bor uni ishdan olishimni kimdan eshitdi siz kimdan eshitdingiz qilichev qo'rqib rangi oqarib ketdi va o'lay agar xabarim yo'q dedi o'lishning ham vaqti keladi kerak bo'lsa joningizni o'zimiz olamiz hozir esa viloyatni va shaharni tozalash kerak lekin birdaniga emas asta sekin orqasida kuchi borlarni yelkasini silab keyin boplaysiz rahbar ham artist ham tomoshabin bo'lishi kerak o'zingiz o'ynab o'zingiz tomosha qilasiz dushman bilan ham o'pishib ham quchoqlashib yurish lozim shunday qilmasangiz unga hukmron bo'lmaysiz har bir tumanda 4-5 tadan o'z odamingiz bo'lsin hamma joyda o'zimizning to'pchilarimiz bo'lishi shart o'shanda gap so'z kamayadi Qulloq oqsoqol dedi qilichev ha nega o'tgan sessiyada so'zga chiqmadingiz qo'rqdingizmi jasorat yo'q sizlarda ana u eshak po'lat ham tirjayib o'tirgandi ko'rdingizmi bir o'zim hammasini tinchitdim karimov shunday deb ko'z ostidan mirtemirga qaradi mirtemirning avzoyi buzildi lekin indamay o'tirdi karimov qilichevni so'roq qilishda davom etdi bu yerdagi deputatlar sizga quloq solishadimi o'zi qilichev shosha pisha quloq solishadi dedi bo'pti de, seni tabriklayman bola deya karimov o'rnidan turdi va qilichevni yelkasiga bir urdida uni quchoqladi keyin ular o'pishdilar mirtemir bu manzaraga hayratlanib qarab turar ekan qilichev uning yoniga keldi rahmat deya mirtemirga qo'l uzatdi tabriklayman dedi mirtemir sovuq ohangda mirtemur karimovning qilichevni sensiragani haqida o'ylay boshladi demak uni o'z komandasiga oldi o'z mulki deb hisoblay boshladi balki o'zini ota uni esa bola deb o'ylayotgan bo'lsa kerak nahotki katta bir viloyatga rahbar bo'layotgan odam qullikni tobelikni shu qadar oson qabul etsa ertaga uning o'zi boshqalarga xuddi ana shu sahnani takrorlaydi odamlar ham qiziq mansabga mingan kishining ham oldidan ham orqasidan chiroq yoqishadi ham yurgan ham yurmagan yo'lini supurishadi ishdan ketgan kuni esa yuziga ham qarashmaydi salomni nasiya qilib o'tib ketishadi balki ana shu holatning ham rahbarlarning qo'l bo'lib qolishlarida ta'siri bordir karimov mirtemirga yuzlandi siz nima deysiz bunga ishonsa bo'ladimi men qo'qqisdan bir narsa deyishim qiyin ammo bu odam haqida yomon gap eshitganim yo'q bizga ana shu fikringiz yetarli dedi karimov va jo'rabekovni chaqirdi u bilan mavlon ham kirdi sizlar kutib turinglar dedi u qlichev va mavlonga qlichev xonadan yengil odimlar bilan chiqar ekan mavlon esa cho'kib qolgan odamdek fil odim tashlab chiqib ketdi bo'ldi qlichevni qo'yamiz dedi karimov jo'rabekovga yaxshiyu jo'rabekov pitirlab qoldi nima gap nega ishtoniga o'tirib qo'ygan boladek tortinasiz rayonlarga chiqdingizlarmi karimov jahl bilan so'radi mana hamma birinchilar po'lat majidovni istashyapti şey deb jo'rabekov qo'lidagi ayrim joylari qizil rang bilan bo'yalgan qog'ozni karimovga ko'rsatdi o'zi uyushtirgan dedi karimov uning gapini kesib ahvol og'ir qilichev biroz millatchi iso xolis bilan aloqasi bor viloyat partiya konferensiyasida ham millatlararo tortishuvni chiqargan shu esingizda bo'lsa biz aytgan nomzodlar o'tolmay qolgandi sizning topshirig'ingiz bilan bu ishni arang to'g'irlaganmiz deya jo'rabekov hujumga o'tdi aniqmi aniq mana bir necha kishi yozib ham bergan qilichev o'z vazifasini tuzib olgan u hokim bo'lsa boshimiz g'avg'odan chiqmaydi talabalarni ishga solib shaharni boshqa millatlardan tozalayman degan gapini komitet ham yozib olgan deya jo'rabekov qog'ozlarni karimovni oldiga qo'ydi ammo karimov bu qog'ozlarga e'tibor qilmadi deputatlar bilan gaplashdinglarmi ular nima deyishdi so'radi karimov ular ham umidimiz karimovdan boshimizga qilichev degan baloni olib kelmasinlar eskisi bilan eplab turibmiz deyishdi agar uni bo'shatsalar karimovdan xafa bo'lamiz degan gapni ham aytishdi karimovga bu gap yoqmadi xafa bo'lishsa u miriqib so'kib bo’ldi. shunday kuyi lekin butun xalqning ko'zi bugun bizga qaragan agar ishimiz shu yerda proval bo'lsa bular o'z yurtida so'zlarini o'tkazisha olmaydi degan gap bo'ladi shunday ekan nega deputatlarni tayyorlamadinglar dedi karimov tayyorladik hammasi sizni qo'llaydi poytaxtda oldingi sessiyada sizga qarshi bo'lgan harakatlardan ham g'azabda ular 3-4 tasi gapirdi ham mahalliy televizorda ham ko'rsatamiz jo'rabekov o'zini biroz qo'yib yubordi bu yerda televizor bormi ajablanib so'radi karimov ha uch tilda ko'rsatuv beradi ko'rdingizmi mana siz mendan xafa bo'lib yuribsiz deya mirtemirga yuzlandi karimov men hatto qayerda televizor borligini bilmayman siz bo'lsangiz muborakdagi televizorni yopib qo'yishlarini mendan ko'rdingiz u yerdagi televideniya bilan bu yerdagisining farqi yer bilan osmoncha osmon posmon yo'q uka u yerda ham bu yerda ham odamni ko'rsatadi prezident kelib boshida qorovullik qilmaydi xalqingiz shu bo'lgandan keyin prezident nima qilsin mana ko'ryapsiz bu yerda ham tishimiz o'tmayapti mirtemir kulimsirab qo'ydi karimov jo'rabekovga qarab bo'lmasa boshqasini qo'yaylik dedi yana masalaga qaytib oqsoqol po'lat sizga sodiq sizni o'z otasi o'rnida ko'radi o'l desalar o'laman tiril desalar tirilaman deydi viloyatni yashnatish haqida xalqqa va'da beraversinlar agar bajarmasa yigit emasman deyapti saylovda ham bu yerda ham sizning asosiy poddershkangiz po'latdir uning sadoqati samimiy har taraflama tekshirib ko'rdik men o'rtada kafilman mana bu hujjatlar suratlarchi ular nima bo'ladi oqsoqol bunday ahmoqchiliklarni biz ham boshqalar ham qilgan lekin siz bag'ri keng odamsiz kimni kechirgan bo'lsangiz sizga sodiq bo'lib qolmoqdi. buni ham bir marta kechiring bu hujjatlar seyfda turganini bilib u yana ham yaxshiroq ishlaydi jilovi qo'lingizda bo'ladi mavlon qani so'radi karimov umrzoqov yugurib kirdi u bilan ham savol javob yuqoridagidek bo'ldi po'lat majidovich tinchlikni saqlayapti hozircha ishlab tursin buzg'unchilarni taraf qilib olganimizdan keyin mavlon gapining qolganini yutib yubordi yaxshi unda qilichevni nima qilamiz uni ham hozir chetlashtirib bo'lmaydi tarafdorlari ko'p biror yil ishlasin keyin siljitamiz dedi jo'rabekov mirtemir karimovning ko'ziga yosh olgan holati bilan hozirgi ahvolini taqqoslay boshladi karimov bulardan qo'rqadi deish mumkin emas hammasi uning yonida qaltirab turibdi bularga ishonadi deish ham qiyin hammasini bir biriga qayrab qo'ygan yoki bular uyushtirgan fitna qarshisida karimov ipesh olmay qolayaptimi? yo'q bularning har bir odamidan xabardor nega unda har soatda turlanadi balki fe'l atvori shundaydir haqiqatdan ham biror gapga lov etib yonib ketadi ko'p o'tmay gup etib so'nib qoladi yongan paytida qarshisida odam ham uning taqdiri ham qo'shilib yonib ketadi so'ngan paytida esa yonishi kerak bo'lgan olovni ham o'chiradi balki bu fe'l qaysidir ma'noda yaxshidir ya'ni yolg'iz o'zigagina yaxshi boshqalar uchun esa tahlikali ayniqsa minglab millionlab insonlarning qismatiga hukm qiladigan insonning fe'l xo'yi ana shunday bo'lsa hammaning joniga voy bunday rahbar bilan ishlash ham oson ham og'ir tobe bo'lishni qullikni sevganlar rohat qilib ishlaydilar birozgina o'z fikriga ega bo'lganlar darrov o'jarga chiqadi yoki yo'qotiladi menimcha bu odam o'ta tahlikali meni ham aldab yubordi bir kun kelib kunini ko'rsatib qo'yaman deb o'ylayotgani zaharxanda ko'zlaridan sezilib turibdi bunday odamlar har qanday o'yinni har qanday rolni mukammal qilib ijro etadilar ular uchun qabihlik va adolat inson va diyonat harom va halol nur va soya yaxshi va yomonning chegaralari yo'q bir zumda bu sarhaddan u sarhadga o'tib ketaveradilar to'xta og'ayni faylasuf bo'lib ketding voqealar nima bilan tugashini kutmasdan xulosani chiqarib bo'lding yana biroz tomosha qil ana undan keyin mushohada yurit bu paytda karimov jo'rabekov bilan suhbatlashayotgan edi demak bu bola ham ablah ekanda o'sha sessiyadan oldin parlamentning sobiq raisi ibrohimovni ziyorat qilibdi chol qulog'iga bir narsalar shipshitgan bo'lsa kerakki u yerdan chiqib mirsaidovning yoniga ge borgan birov ishdan bo'shagandan keyin ham bulardan qutulolmaydi deb o'yladi mirtemir karimov ham haliga qadar ibrohimovga kin saqlab yuribdi balki kin saqlashining sababi atrofdagilar uning nomini tez tez eslatib turishlaridadir balki karimovning kim saqlaganini bilganlari uchun uning nomini tez tez takrorlashayotgandir xullas bularni tushunish qiyin 45 beshinchi ananas mirtemir kasalxonada yotganida Mirzo Olim ibrohimov ham xasta ekanligini aytishdi keksa odam turgan bitgani hangoma askiya edi hayotni jiddiyga olmasdi masxara bilan kun o'tkazardi nima bo'lganda ham bir ziyorat qilib qo'yay deb mirtemir uning palatasiga keldi e xush kelding bolam dedi mirzo olim ibrohimov o'rnidan turib palatagami yoki kasalxonagami askiya qilmoqchi bo'ldi mirtemir kasalxonaga ham xush kelding deyaverishim mumkin chunki bu yer anavi yoqdan tinchroq Mirzolim ibrohimov anavi yoq der ekan nimani nazarda tutganini mirtemir angladi aybga buyurma bolam kelganingni eshitganimga bir hafta bo'ladi lekin yuqoriga chiqa olmayman. zerikib ham qolgandirsan ha javob berishmayapti alamimni qalamdan olayapman oliy kengashdagi hangomalarni yozayapman dedi mirtemir Mirzolim ibrohimov avval tirjaydi keyin yuzi jiddiylashdi kipriklari pir pir o'ynay boshladi ha ha rosa hangoma kunlarni yashadik lekin men ham zerikib qoldim koshki yozganlaringni bersangda bir miriqib o'qisam mirtemir mirzo olim ibrohimov asalariga o'xshab yopishib oldi ilojsiz qolgandan keyin yozganlarini oqshom chog'i keltirib berdi ertalab xabar olishganida ibrohimov xonasida yo'q edi mirtemir atrofga alangladi qo'lyozmasini qidirdi xaladonning ustida turgan qo'lyozmaning o'n oltinchi sahifasiga qadar o'qilgani varaqlarning teskari qilib qo'yilganidan ma'lum edi mirtemir doktorlardan so'ragandi ular ibrohimovning qon bosimi oshib reanimatsiyaga olinganini aytishdi mirtemirning xayoli qochdi reanimatsiya bo'limiga keldi doktorlar ichkariga kiritmadilar qaytib chiqayotgandi hamshira uni chaqirdi sizni mirzabek aka so'rayaptilar xayoli parishon bo'lgan mirtemir oyoq uchida yurib ichkariga kirdi mirzoolim ibrohimov yotgan yotoqning tepasida yurak urushlarini ko'rsatib turgan jihozlar ishlab turardi bu yerga kel bolam deya pichirladi ibrohimov va qo'li bilan yonimga o'tir ishorasini qildi mirtemir nima deyishni ham bilmas edi ibrohimov yostig'i ostidan gazetaga o'ralgan bir kitobni oldi qo'lingni shu kitobni ustiga qo'y dedi mirtemir hayron bo'lib qo'lini kitobning ustiga qo'ydi endi qasam ich men tirik ekanman bu yozganlaringni biror yerda chop etmaysan mirtemir yurak urushlarini qayd etib turadigan jihozlarga qaradi tiq tiq etgan tovushlar tiq kabi fikrlariga sanchildi chop etmayman dedi xudoga shukr, derkan ibrohimov hamshiraga yuzlandi xonim an'anasni kes bir tilim menga bir tilim mirtemirga ber mirtemir hamshira deb o'ylagani ibrohimovning umr yo'ldoshi ekanligini angladi uning ham yuzi yorishgandi mirzo olim ibrohimov o'rnidan turib o'tirib an'anasni miriqib yedi uch kundan keyin mirzo olim ibrohimov kasalxonadan chiqdi u shahdam odimlar bilan yurib chiqib ketar ekan orqaga qayrilib mirtemirga qo'l siltadi va kulib qo'ydi ibrohimovning bu qarashi unga qalay bolam yana bir hangomani guvohi bo'ldingmi seni yana bir marta bopladimmi ma? degandek tuyuldi balki ibrohimovning masxarabozligi karimovning jon jonidan o'tgandirki uning nomini eshitganda o'zini tutolmay qolar lekin mirzo olim ibrohimov u qadar yomon odamga o'xshamaydi yosh o'yinqaroq bolani eslatadi uning hangomalari kishining qalbiga og'ir botmaydi balki har bir o'yinning samimiy o'ynaganidan bo'lsa kerak sahnada masxaraboz yoki askiyachi sizga qancha og'ir hazil qilsa ham yengil tortganingizdek ibrohimovga ham kinsa qilolmaysiz deb o'yladi mirtemir ammo karimov nega bu qadar uni sevmaydi umuman u birovni sevarmikan menimcha u odamlarni o'zi uchun yaratilgan unsurlar deb biladi shu bois ham unga birovning birovdan farqi yo'q istasa ishdan quvadi istasa har qancha badgirkorga ham katta lavozimlarni bag'ishlayveradi hurmatli tinglovchilar <laughs> siz yozuvchi jahongir muhammadning quvg'in romanining navbatdagi bo'limini eshitdingiz uni boburjon Tajribayev o'qidi davomi bor